Assalomu alaykum, Alfa Mobile obunachilar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ayni qandaysiz? Yaxshi, rahmat. Rasmi? Бомбический iPhone 17 Pro Max chiroyli qilib berdik, скидка lari bilan, подарка lari bilan, lekin yaxshi-yaxshi подарка lar ham berdik. Bundan оригинальный MagSafe aynan. Assalomu alaykum. Qanday? Mana telefondan kecha qamab edi. Залог ini taylab, bugunga kelib bron qilib, bu telefondan rosa ko'p keldi yana. Слишком. Öyle bitta, ikkita bu akalar ham qandaysizlar? Bu yoqqa keling axi. Bu yoqqa keling, bir esdalik bo'lib qolsin videoga. Bu yoqqa keling axi. Bu yoqqa keling. Ey. Qayerdan bo'lasan, aynan? Sultonobod. Siz qayerdan? Lenskiy. Lenskiy. Siz qayerdan? Ha? Andijon. Andijon, O'zbekiston. Ma'qulmi telefon? Ishlatib ko'rdingiz? Bo'lmi? Sizlarga ma'qul bo'ldimi? Ko'pchilik so'rayapti-da, ma'qulmi, qanday ishlatib ko'rganlar bormi deyapti-da. Yaxshimi? Ya bu yo'q, kelaverasizlar do'stlar, hali bundan oxirgi men склад dagi eng oxirgisini olib keldim, boshqa yo'q do'stlar, boshqa yo'q. Shuni bilan bir oydan keyin keladi deyapti. Склад da yo'q o'sha. Последний si mana shuncha qoldi, mana shu bir коробка qoldi. Bir 40 tacha bor, tamom, boshqa yo'q. Kelaverasizlar, hammangizlar va mobilda kutib qolamiz. Ana, joningiz omon bo'lsin. Gap yo'q, kelaverasizlar.